Qishloq ahlining umumiy quduqlari bor edi. Undan hamma chelak bilan suv chiqarib, ehtiyoji uchun ishlatardi. Vaqt o'tib quduqqa chelak tashlasalar, arqonning o'zi qaytib, chelak chiqmaydigan bo'lib qoldi. O'zaro maslahatlashib, kimnidir unda nimalar bo'layotganini bilib chiqishi uchun tushirmoqchi bo'lishdi. Oralaridan bir yigit chiqdi, lekin u shart qo'ydi. Quduqqa tushishi uchun arqonni boshqalar bilan birga uning akasi ham ushlab turishini istashini aytdi. Hamma hayron bo'libdi. Odamlar uni akasini topib kelishdi. So'ng yigit quduqqa tushdi. Ichida bir daraxt shoxi borligini ko'rdi. Chelaklar o'sha shoxdan o'ta olmay bo'sh chiqayotgan ekan. Uni boshiga ortib, pastdan turib arqonni tortishlarini buyuribdi. Quduqning og'ziga yaqinlashganida hammani ko'zi shoxga tushibdi. Nimqorong'uda shox ularga allanechuk maxluq bo'lib ko'rinibdi. Hamma qo'rquvdan arqonni tashlab qochib qolibdi. Faqat uning akasigina inisini hayotidan xavotir olganidan jon jahdi bilan chiqarib olishga urinibdi. Yigit quduqdan chiqib olganidan keyin qishloq ahli akasining chaqirishining sababini anglashibdi. Aka-ukachilik rishtalariga zarar beradigan narsalarni doimo bartaraf eting, chunki hech kim sizni aka-ukangizdek quvvatlamaydi. Opa-singlingizdek hech kim sizga mehribon bo'lmaydi, yo'qlamasangiz ham sizni izlab, sizdan xavotir olmaydi. Buyurganingizni ulardek hech kimsa bajarmaydi. Ularni siz ham avaylang. Chunki ota-onadan so'ng ulardan yaxshisini topa olmaysiz. Ko'chadagi tanish bilish, do'stlar, oshna og'aynilar, ulfatlar, yor birodarlaringizning ko'pligi sizni aldab qo'ymasin.